Demak, 5-blokning yechimlarini yozamiz. Yozmasdan davom etamiz. Mana bu kubik tenglama uchun v teoremasidan bilamizki x1, x2, x3 yig'indi minus a ga teng bo'lishi x1, x2, x2, x3, x1, x3 esa minus bu 2 ga teng bo'lardi. Ko'paytmasi x1, x2, x3 minus 8 ga teng bo'ladi. Shu narsa o'rinli. Endi mana bu bizda so'ragan yig'indidan x1 degan maxraj borlarni alohida yozsam, x1 dan x2 va x3, x2 dan x1, x3, x3 dan x1, x2 minus 17 taqsim 4. Endi x1 bilan yoki mana x1 ning suratdagi x2 va x3 yig'indini o'rniga minus a minus 1 qo'yib yuborsak bo'ladi-ku. Minus a minus 1 taqsim x1. Bilmas x1 ekan. Minus a ayru x1 degani mana bu yerda mana beradi-ku. x2 qo'shilgan x3 teng minus a minus x1 degan narsa. Faqat yo'qqa shu o'tyapti-da. Minus a minus x1 taqsim x1. Unda keyingisi minus a minus x2 taqsim x2. Bunisi minus a minus x3 taqsim x3 minus 17 taqsim 4. Endi alohida maxraj bersak minus a taqsim x1. Hammasini manfiy yozdik-ku. Hammasi minuslarini chiqarsak, nari tarafdagi minus bilan yo'qotib yuborsak a qo'shilgan a taqsim x1 qo'shilgan 1. A taqsim x2 qo'shilgan 2. Yo'q, yana 1. x2 taqsim x2 bo'ladi-ku. Va a taqsim x3 qo'shilgan yana bitta 1 teng mana 17 taqsim 4 bo'lsa, 3 ta 1 da ayirishib o'tkazsam, 4 dan 12 ayirishib o'tgan bo'ladi-da. 5 taqsim 4 qolar ekan bu tarafda. Mana bu birlarni ayirishib o'tkazganimda 12 taqsim 4 bo'ladi-ku. A taqsim x1, a taqsim x2, a taqsim x3. Bunda x1, x2, x3 maxraj bersak, birinchisiga x2, x3, keyingiga x1, x3, oxirgisiga x1, x2 ko'payar ekanda, mana narsa bo'lib qolar ekan-da. x1, x2, x2, x3, x1, x3 teng mana shu narsa. Endi bundan a ko'paygan. Mana bu 2 ku suratda turgan narsa. Maxrajda turgan narsa minus 8 teng 5 taqsim 4. Va bundan a teng minus 5. Tenglamaning katta ildizini toping. Tenglamaning katta ildizini toping. Hozir a ni topdik, minus 5 chiqdi. Tenglamaning katta ildizini qanday topamiz? Bunday qilamiz. A ni o'rniga berilgan sonni qo'yamiz. X kub minus 5x kvadrat plus 2x plus 8 teng 0. 5 ni x kub minus 4x kvadrat minus x kvadrat plus 2x plus 8 deb maydalasak bo'ladi-ya, 4 ta bilan bittaga. Ikkalasining x kvadratini chiqarsam x minus 4. Ulardan minusni chiqarib yozsam x kvadrat minus 2x minus 8 da x minus 4 degan ko'paytuvchi bor. Ana shu x minus 4 ni chiqarib yuborsam, bunda x kvadrat minus, undan x minus 4 ketsa x plus 2 qoladi. Uni men minus x minus 2 deb yozaman.
Bu katta qavsning ichidan 2 va minus 1 chiqadi yechimlar. Birinchisidan 4 chiqadi. Eng katta yechimi 4. Katta ildizni so'ragan edi. Tenglamani yeching. Xo'sh. Kosinus x manfiy bo'lishga majbur, ha? Shu bilan birgalikda sinus x musbat bo'lishga majbur. Ikkalasi nol bo'lmaydi-ku baribir. Bunda yechim demak qayerda bo'ladi? Sinus musbat, kosinus manfiy bo'lsa, ikkinchi chorakda bo'ladi. Endi kosinus x narsa teng u yoqqa o'tsa-da kvadrat ko'tarsam 2 kosinus kvadrat x teng 3 sinus x. Kosinus kvadrat x 1 minus sinus kvadrat x deb yozganimizda 2 minus 2 sinus kvadrat x teng 3 kosinus x. Endi hammasi nagi tarafga o'tsa 2 sinus kvadrat x qo'shilgan 3. Mana bu sinus 3 sinus x minus 2 teng 0. Ko'paytirishga arziydimmi yo'qmi bilmadim. Minus 3 plus minus ilzosida 9 plus 16 bo'lar ekan. Taqsim 4 teng minus 3 plus minus. Hozir biz sinus x ni izlayapmiz. Minus 3 plus minus 5 taqsim 4. Sinus x ni bitta qiymati minus 2. Buni iloji yo'q. O'zi musbat bo'lsin deb aytganmiz. Teng qo'shsam 2 taqsim 4 1 taqsim 2. X teng 5 pi taqsim 6 ni olamiz. Buzilik kirasimiz chunki ikkinchi chorakda bo'lishi kerak-ku. Ikkinchi chorakdagi sinusni 1 taqsim 2 qilib beradigan nuqta 5 pi taqsim 6. Eng kichik qiymati ham shu. Demak, javobi 5 pi taqsim 6. Minus 4 pi 4 pi kesma nechta yechim bor debdi. Minus 4 pi 4 pi kesma degani har 2 pida bir aylansa bu 4 marta aylanadi degani-ku. Mana bundan javob. Demak, hozir yechimi anaqa chiqdi. Aylandagi mana nuqta chiqdi. Mana 30 ni ro'parasidagi mana nuqta javob bo'ldi. Bu bo'lmadi bu. Chunki ikkinchi chorakda bo'lishi kerak deb aytdik. Kosinus manfiy bo'lishi kerak deb. Endi bitta aylanda minus 4 pidan 2 pi kelguncha bitta o'tadi bu nuqtadan. Minus 2 pidan 0 ga kelguncha yana bitta o'tadi. 0 dan 2 pi kelguncha yana bir marta. 2 pidan 4 ga borguncha yana bir marta, 4 piga borguncha yana bir marta o'tadi. Demaydi, 4 marta o'tadi. Shuning uchun 4 yechim bor deymiz. Funksiyaning eng kichik qiymati 1 ga teng bo'lsin, aniq qiymatini toping debdi. Xo'sh, ichidagi ifodada mana 2 darajasi x ni t deb o'ylab olsam, logaritm a asosiga ko'ra t kvadrat minus t plus 2. Ichidagi narsa t kvadrat minus t plus 2. Bu o'sadigan funksiya. Parabola-ku, tepalar bo'lgan parabola. O'sib ketaveradi. Buni tepadan chegaralanmagan. Pastdan chegaralangan. Eng pastki nuqtasi x0 dagi y0 bo'ladi. Buni x0 minus 1 taqsim 2a deymiz-ku. Shunchaki 1 taqsim 2 chiqib qoladi. Minus 1 taqsim 2 bo'lib 2 ko'payib 1 bo'lyapti. 1 taqsim 2 chiqib qoladi. x0. Hozir shu 1 taqsim 2 ni qo'ysam y0 bo'ladi. Shu y0 ichining eng kichik qiymati bo'ladi. y0 mana bunda ichining eng kichik qiymati. T ni o'rniga 1 taqsim 2 qo'yishim kerak. 1 taqsim 4 minus 1 taqsim 2 plus 2 teng. Minus 1 taqsim 4 plus 2. 7 taqsim 4. Bu ichining eng kichik qiymati. Eng kichik qiymati 1 ga teng bo'lsin. Aniq qiymatini toping. Ichining eng kichik qiymati 7 taqsim 4 bo'lsa, o'z logaritm a asosiga ko'ra a 1 chiqadi-ku. Unda a ning qiymati 7 taqsim 4 ekanda. A demak 7 taqsim 4. Endi b.
f at x funksiya x ni qanday qiymatida o'zining eng kichik qiymatiga erishadi. X ni qaysi qiymatida debdi. Biz t uchun 1/2 topdik-ku. 2 darajasi x 1/2 bo'lyapti. Ana shu eng kichik, mana shunday eng kichik qiymatiga erishyapti. Bunda x teng -1. To'g'ri chiziq 0 nuqtada o'rinadi. Hamma narsani toping. Xo'sh, o'zi bu y teng ax kvadrat plus bx plus s degan parabola edi. 0 da 4 dan o'tgani uchun 0 qo'ysam faqat s qoladi. S teng 4ligini birinchi topamiz. Hosilasiga 0 da o'rinma o'tkazilsam burchak koeffitsiyenti -1 bo'lar ekan. Mana bu chiziqni mana x plus y 4 degan chiziqni biz y teng -x plus 4 deb tushunamiz-ku va bundan k teng -1. O'zi mana bundan hosila olsam, o'zimda ax plus bx plus funksiyani hosila olsam 2ax plus b bo'ladi. Shunga 0 qo'ysam burchak koeffitsiyenti -1 chiqar ekan mana nima. F at strix 0 teng -1ligi bor. Yana -x plus 4 dan kelyapti. 0 qo'yganimizdagi o'rinmadan. 0 qo'ysam mana 0 bo'lib ketadi. Faqat b qoladi. B teng -1 ekan unda. Endi x plus y 4 bo'lish kerak-ku. Xo'sh, buni -1ligini topdik. Yana nima bor? 1dagi qiymati 0ligi bor. Mana. X teng 1 qo'ysam 0 chiqadi. X teng o'rniga 1 qo'ysak, o'zimizning bergan funksiyamizda a bo'ladi x kvadrat, bx degani b bo'ladi. S o'zi 4 chiqqan, teng 0 bo'lishi kerak. B hozir -1 bo'ldi. A teng 1 -4 tarafga o'tsa. A teng -3 va bizning funksiyamiz aslida y teng -3x kvadrat -x plus 4 degan funksiya bo'lgan ekan. Ko'paytirishga ajratib yozsam, minusni chiqarib qo'ysam 3x plus 4 x -1 bo'ladi. Va yechimni bittasi 1, yana bittasi -4 taqsim 3 ekan. Mana bu nuqta. -4 taqsim 3 ekan. B dan o'zligini toping. Bu masofa bu tarafi 4 taqsim 3, bu tarafi 1, 7 taqsim 3. Bu uchburchak yuzini toping. Asosi 7 taqsim 3. Balandligi A nuqtai 0 dan 4 masofadagi yerdan 7 taqsim 3 ko'paygan 4, ko'paygan 1 taqsim 2 teng 14 taqsim 3 ekanligi ma'lum bo'lsa ni toping debdi. Demak, mana buni berilgan narsani o'zini 3 va 6 oraliqda f at x d f at x deb o'ylasak bo'ladi. Va bundan boshlang'ich oladigan bo'lsak, f at kvadrat x taqsim 2 3 va 6 bo'ladi. Yoki yana ham yozsam f at kvadrat 6 minus f at kvadrat 3 taqsim 2 bo'ladi. Shuni qiymati 20 ekan. Bu shu yerda turib tursin. Endi ikkinchisini yozsam. Boshlang'ich shunchaki f at x ni o'zi bo'ladi. Keyin bu f6 minus f3 bo'lib qolar ekanda, bu to'g'ri ekan. Ana bu shuni kvadratlari ayirmas edi-ku. Tagida ikkisi bor. 2 ni yo'q o'tkazsam 40 bo'lar ekan. Mana f6 ni kvadrati minus f3 ni kvadrati teng 40 bo'ladi. Tagidagi 2 ni yo'qotib yuborsam. Nega tarafga ko'paytirish qilib o'tkazib yuborsak. Yuqoridagi ifodadan. Endi pastni tepasiga bo'lsam f6 plus f3 teng 10 chiqib qoladi. Birinchi va uchinchi sistemalarni bir-biriga qo'shsak, f3lar yo'qolib ketib, 2 f6 teng 14 va f6 mana
qo'shgandan keyin bo'lyapti. 1 bilan 3 ni qo'shgandan chiqyapti. F6 teng 7 bo'lib qolar ekan. Endi 1/2 oraliqda mana buni topish kerak ekan. Demak, bu integral 1/2 oraliqda f() 3x d f() 3x bo'lyapti. Boshlang'ich shunda f() kvadrat 3x taqsim 2 va ichidan chiqadigan 3 dan chiqadigan narsa bor-ku. 3 mana shunaqa ko'rinishda bo'lar ekan. 1/2. Mahrajda 6 bor. 2 ni qo'ysam f() kvadrat 6 minus 1 ni qo'ysak f() kvadrat 3. Mana shuni topishimiz kerak ekan. Biz f() kvadrat 6 minus f() kvadrat 3 nimaligini bilamiz-ku? 40 ga teng. Mana yozilgan. 40 taqsim 6. 20 taqsim 3. 20 taqsim 3. A bu uchburchakda A b 9, B 21, A 15. A bo'lsin, B bo'lsin, C bo'lsin. A 15 ekan. A B 9 ekan. B 21 ekan. Xo'sh, og'irlik markazi G nuqta. Juda tenglik bo'lib qolibdi-da. Sal bir tomon uzunroq qilib chizay. A mana bo'lsin 15. B bo'lsin, B 21. A bu 9. G og'irlik markazi bo'lsa, demak bunda mediana bor va bisektor esa bor ekan. I deb gapirib bisektor kesishgan markazni. Kesgan nuqtani. Xo'sh. Endi og'irlik markazi mana bu yerda bo'lsin, bisektor kesishgan nuqta mana bu yerda bo'lsin masalan. I bilan G. A sini D va E nuqtalarida kesadi. B, I va B nuqtadan tushgan ekan-ku. Yuqoridagi nuqta B bo'lsa, mana A B 9 bajariladi. B sini 21 deb o'ylaymiz. A 15 bo'lsin. A 15 ekan. B I va B G lar davomi A sini D va E desa mana bu D, bu E bo'lsin. Unda Y si 7,5 bo'ladi-ya. Chunki mediana-ku. Bu yer x bo'lsin, mana bu 7,5 minus x bo'ladi. Bisektor esa xossasi bo'yicha, bisektor esa ajratgan kesmalar bor-ku, 9 ni tagi bilan 21 ni o'zini qismi. Mana D dan ikkita qismi bor. Uchun xossa 9 ko'paygan. 9 ni ko'paytirsam x qo'shilgan 7,5 ga teng bo'lishi kerak. 21 ko'paygan 7,5 minus x ga. Bisektor bo'laklar qarama-qarshi bo'laklar teng bo'lardi. Xo'sh, bu tarafda 9x qo'shilgan 7,5 ko'paygan 9. Bu tarafda 21 ko'paygan 7,5 minus 21x. 21x bu yoqqa qo'shib kelsa 30x bo'ladi 9 ta bilan. Bu tarafda 7,5 dan 21 ta bor, bu tarafda 7,5 dan 9 ta bor. Bu yoqqa ayirish bo'lib borsa 12 ko'paygan 7,5 bo'ladi. 30 bilan 7,5 ni bo'lib o'rsam 4x teng 12, x teng 3. X 3 ekan.
Endi g i'ni uzunligi kerak ekan. Ya'ni mana masofa kerak ekan. O'rtoqlar bunday qilamiz. B y kesma mana bu y tepasi 2y bo'linadi medial keskin nuqtasidan. Buni bilamiz. Endi b i bilan i d ni ham ko'rishimiz kerak. Bunda mana bunday narsa ko'rinib turibdi. 9 qo'shilgan 21 taqsim 15 teng 2. Bu b i taqsim i-da bisektrisalar uchun mana shunaqa qoida. Demak, mana uni t desak, tepasi 2t ekan va BDY uchburchakda chap yoni masalan 3t, o'ng yoni 3y, tepadagi BIG uchburchakda xuddi shuni 2t yu 2y ga turibdi. Demak, o'xshashlik bor ekan bu yerda. Uchburchak BIG o'xshash ekan uchburchak BDY bilan. Mos tomonlar nisbati o'xshashlik koeffitsiyenti 2/3. Chunki bunda 3y tomonlar bor, unda 2y tomonlar borda. Buni asosi 3 bo'lsa, buniki demak 2. Masalan, mayda yana bitta bo'lsam 1 bo'ladi demoqchiman-da. Demak, DY ni uzunligi javobi 3 chiqqan. B javobi 2 chiqyapti. A bo'lsa muntazam 6 burchak ABLK kvadrat FND ni toping. FND burchakni toping deyapti. FND burchakni toping. Mana bunday bajarsak. 90 o'zi bitta burchagi 120 bo'lish kerak edi. 90 ketsa mayda 30 qoladi. Unda mana 75. F bilan kalma taraflar. Endi bu yer 90 bo'lsa, o'zi mana to'g'ri yoyiq burchakdan bu yoqda 75, bu yoqda 90 bo'lsa, bu yerda 15 qoladi. 15 qoladi. Buni davom ettirsam-da, mana shu 60 ku. Chunki shu B burchakdagi bir 60ligi o'zi mana bu yerdan 60 gradusga og'ib turibdi-ku. 6 burchakdan bu yoq burchak bo'lsa bu yoq 60 bo'ladi-ku. Shunaqa bitta tomonda bu. 15 60 bo'lsa, bu tarafi 75 bo'lgani uchun 105. Unda mana bu tarafi 75. FND burchak 75 gradus. Endi topishimiz kerak ekan. Bitta tomoni 1 bo'lsa, FD ni yuzani. FD ni. Nima qilamiz? FD chiziq o'tkazsak mana 90 gradus bo'ladi, buni bilamiz. Bu yoqda 30 da qoladi. Y burchakdan kesam tomoni 1 bo'lgan uchburchak uchun S cha teng. Mana bu S F E D teng 1 taqsim 2, ikki tomoni 1 ko'paygan 1, tomonlar 1 deb aytdik endi. 1 ko'paygan 1 ko'paygan sinus 120 gradus. Ildizda 3 taqsim 2 teng ildizda 3 taqsim 4. Bu yuzda 3 taqsim 4 ekan. Endi bunisini ko'ramiz. Mana yuzani ko'rishimiz kerak. Bu to'g'ri burchakda mana burchak 15 gradus, bu burchak 75 gradus. Mana ildizda 3 bo'lar ekan ko'zda teramasdan. 1 bo'lsa orasi 120 gradus bo'lsa ildizda 3 FD. Endi ana shu ildizda 3 taqsim FN teng 15 gradusli burchakning yoki mana boyagi n topgan burchagimiz bor 75 gradusli. Shuning sinus bo'lar ekan. Sinus 75 gradus. Va sinus 75 gradus teng bo'ladi 2 plus ildizda 3 taqsim 2 ga. Va bundan Fn teng 2 ildizda 3 taqsim
2 plus ildizda 3 ga. F'ni topib oldik. Endi yuzani F burchakdan kelamiz. S teng 1 taqsim 2. Bir tomoni ildizda 3, bir tomoni F'n. F'n 2 ildizda 3 taqsim 2 plus ildizda 3 chiqdi. Va ko'paygan. Orasidagi burchak sinus. Orasidagi burchak 15 gradus. Uni sinusi 2 minus ildizda 3 taqsim 2 teng. Xo'sh, mana bu 2 bilan mana bu 2 qisqarsa. Ildizda 3 bilan ildizda 3 bitta 3 ni beradi-da. 3 taqsim 2 ko'paygan. Mana bu ildizlar bor-ku. 2 minus ildizda 3 bilan 2 plus ildizda 3. Shularga bitta ildizda 2 bersak, ildizda turibdi o'zi hammasi. Bitta ildizda 2 bersak, tepadan mana hozir bergan ildizda 2larim ildizda ichiga 2 bo'lib kirib bo'ldi. Endi ildizga yozib qo'ydim-ku tashqariga bitta. 2 berib qo'ysam, tepasi 4 minus 2 ildizda 3, past 4 plus 2 ildizda 3 bo'ladi-da. Ildizda 3 minus 1 bilan ildizda 3 plus 1 chiqib ketadi. Pastga o'zini minusligini ko'paytsam tepada ildizda 3 minus 1 ni kvadrati taqsim pastda 2 hosil bo'ladi. Xo'sh, bu degani 4 minus 2 ildizda 3 boshqachasiga chiqarsam osonroq chiqar ekan qaytaga. Taqsim 2. 2 minus ildizda 3 bo'lar ekan bu. 3 taqsim 2 ko'paygan. 2 minus ildizda 3. Adashib ketmadimmi? Menimcha adashmadim. Yuzani mana shu desak va ko'paytirsak 3 minus 3 taqsim 2 ildizda 3 bo'lyapti. Bu FDN ni yuzasi. Endi shunga boyagi tepadagi FDni qo'shishimiz kerak. Ildizda 3 taqsim 4 ni. Xo'sh. 3 minus 3 taqsim 2 ildizda 3 qo'shilgan ildizda 3 taqsim 4 teng. 3 minus 4dan mana surat maqsadiga ko'paytirib yozyapmizda. Minus 6 plus 1 5 ildizda 3. Demak, A teng 3, B teng minus 5, C teng minus 5 emas, o'zi anada ham 5 bor ekan misolda ham. Demak, B teng 5, C teng 4 ekan. Mana shu javob. Yig'indisi 12. Radius oldiga teng aylanadi burchak bo'lsa UI shulardan urinmalar o'tkazilgan. Radius oldiga teng aylanadi. Bu katta aylana-ya. Bu yerdan urinma o'tkazibdi. Bu urinmalar aylana UI bilan chegaralangan sohaga aylanib chiqishilgan. Mana yerga aylanib chiqibdi. Bu burchak gradus bo'lsa, ikkalasi 90 bo'lsa, mana uchi o'zi 60 gradus bo'ladi. Mana bisektrisi bo'lgancha o'rtasidan o'tkazsam, bu 6 bo'lsa, mana yer 6 o'zi bu gipotenuzacha 12 bo'lishi kerak edi. Mayda bitta chiziq chizarsam, buni R desak. Mana burchakcha 30 gradus bo'lgani uchun mana bu boyagi shuncha 12 bo'lyapti-da. OP 30 gradusga burchak qarshisidagi gipotenuza yarmiga teng debdi. Bizda 30 qarshisida 6 turibdi, demak OP yoki PO 12. Endi mana radiusini R deb belgilasam, mana buni markazi bo'lsa, bundan bu yoqqa 2 R bo'lishi kerak-ku. Bu yerda x cha qoladi deb o'ylasak, R qo'shilgan x teng 2 R bo'lyapti, x teng R bo'lib qolyapti. Mana bu ikkita aylana uringan joydan boshlab P gacha masofa 3 R bo'lib qolyapti.
va u 6 ga teng. R teng 2. Shu yerni kattalashtirib chizib beraymi? Hamda turgan bo'lsa, urinmalarımda o'tib ketgan bo'lsa, aylanamda turgan bo'lsa, biz aytdik, mana bu 6 chiqish kerak dedik. Qanday qilib chizsam, bu R 30 gradus, 90 gradus. Bundan bu yog'iga 2 R bo'lish kerak. Mana yergacha R'ligini bilamiz, qolgani ham R. Bu yog'i ham R. 3 R bo'lib qolyapti-da. Mana bundan bu yog'i ham. Ikkita elni uringan joydan P gacha bo'lgan masofa 3 R bo'lib qolyapti. Shuning uchun R2. Urinmalar va aylanlar yoylari hosil qilgan shakl yuzini toping. Urinmalar va aylanalar yoylari. Tushunmadim bu qaysi shaklligini. O'yladim, masalan, mana bu yuzadirda, urinma bilan aylanani orasidagi yuza. Shu bilan mana tepadagi sariq bo'lsin, mana shunday bo'lsin. Unda buni qanday hisoblaymiz? Uchburchakni topamiz. 6 bo'lsa, 12 bo'lsa, 6/3 bo'ladi-ku, tomon. Masalan 6/3 bo'ladi. To'g'riburchakli uchburchak bo'lgani uchun AOP yuza AOP teng 6 ko'paygan 6/3 taqsim 2. Endi shuni ayirib tashlashimiz kerak. Men doirani 60 gradusli yuzasini hisoblasam, pi ko'paygan r kvadrat 36 taqsim 6 60 gradus 6 dan bir qismi 6 pi. Shuni ayirib tashlasam, ana u ham 18/3 bo'ladi minus 6 pi. Aylanalar debdi-ku, mana bu aylananing yuzasini chiqarib tashlaymiz. Yarim doirachasini. Radius 2 bo'lganda uni yuzasi 4 pi bo'lardi. Biz tarafda pastda shuni yarim turibdi. Teng 18/3 minus 8 pi. Bu pastda qoladigan sariq yuza. Mana yarim doiradan ham tashqarida, ichkaridagi kichkina doiradan ham tashqarida. Tepada yana shuncha bor, buni 2 ga qo'yaman. 3 minus 16 pi. Demak, so'zlar boyagi aylanalar va urinmalar debdi-ku. Aylanalardan tashqaridagi mana bu yuza bilan mana bu yuzalarning yig'indisini so'rayapti ekanda. Aylanalardan tashqarida qolsin degan. Ikkilasini topdikmi? Hosil bo'lgan aylanalar radiusi 2. Mana yana javobi 36/3 minus 16. Va 44. Konus uchidan o'tuvchi kesim konus o'qi bilan 30 gradusli burchak tashkil qiladi. Konus mana bu konusni o'zi o'q kesimi bo'lsin, o'rtaga tushadigan narsa. Endi bitta kesim o'tkazibdim bunday. U konusni kesibdi-da. Mana bu kesim asosini kesgan chizig'i bor-ku, vatar bo'lib qolgan. Shuni o'rtasiga chizib borsam mana balandlik bo'la oladi. Bizdan mana bu burchakni 30 ligini aytgan. Balandlik 12. U 30 gradus bo'lsa, kichkina katet, mana bu to'g'riburchakli uchburchak uchun. Mana shu to'g'riburchak kichkina katet. Katta ildiz kichkina bo'ladi-ya. 12 taqsim 3 teng 4/3. Mana bu nuqta 4/3 ekan. Mana bu kesmacha. Gipotenuzani 2 marta kattada bu 8/3.
Endi kesim 164 ildizda 3 debdi. Kesimni o'zi mana bunaqa uchburchak bo'lib turibdi-ku. Balandligi 8 ildizligini topdik. Asosi A bo'lganda ko'paygan 8 ildizda 3 taqsim 2 teng 64 ildizda 3ligi aytilgan. 8 ni 3ga bo'lib o'rsak bu yerda 8 qoladi. A teng 16 bo'ladi. Mana 16 ekan. Bizda mana tomonida shunday yarmi qoladi-ku. Mana joyi o'rtasidan bu yoq 8 bo'lib qoladi. O'zimizni aylanamizning bir joydan kesdi ular. Shu kesim 16ligini topdik. Mana bizning markazimiz. Mana masofa 4 ildizligini boya topdik. 4 ildizligini. Endi mana bu radiusini topishim uchun 90 gradusku. Mana yerda 8 qoladi-ku. 4 ildizda 3 kvadratiga qo'shim kerak. 8 kvadratini teng 48 ildizli kvadrati 64 112 mi? 16 bo'lsak 7. 4 ildizda 7 ekan radius. B. Konus yon sirtini toping. Konusning radiusi 4 ildizda 7 bo'lsa, balandligi 12 bo'lsa, L ni topib olishimiz kerak. L teng L 4 kvadrati 12 kvadrat 112 144 256 bu 16 ekan ki yasovchisi. Yasovchisi 16 ekan. Konus yon sirtini toping. S yon teng P R L. P radius 407 yasovchi 16 teng 64 ildizda 7 pi 64 ildizda 7 pi va 45. Kanal qazuvchilar meni yoqtiradigan masala turku. Qazuvchilar kanalni to'g'ri to'rtburchak shaklida qazishi kerak. Demak, to'g'ri to'rtburchak. Tepasi ochiq-ku kanalni. B A burchaklar to'g'ri. Atalib shunaqa qishqaloqda chizdim. Kanal mana uzun ketadi. Kanal ketadi shunaqa. Xo'sh, kanal shunaqa ketadi, tepasi ochiq. Kanaldagi suv tezligi 80 cm bo'lib, kanal sekundiga 4 tonna suv o'tkazib beradi. Ya'ni masalan 1 sekundda qanaqadir S yuza bilan 80 cm uzunlikda metrda yozgan hammasini 0,8 metr uzunlikda suv o'tkazadi-da, shuncha suv o'tdi va bu 4 tonna chiqishi kerak. 1 metr kvadrat 1 tonna bo'lishini bilamiz. 1 metr kvadrat teng 1 tonna. Shuning uchun hisoblab to'g'ri bo'lishi metr kvadratda yuryapmiz. Va bundan S teng 0,8 yo'q o'tib ketsa 5. Endi to'g'ri to'rtburchakning tomonlarini A bilan B deb tanlab oldim. Unda AB 5 ekanda. AB 5 ekan. Kanalning yon tomonlariga har 1 metr kvadrat uchun 160 ming so'm, osti uchun 100 ming so'm to'lanadi. Kanalning balandligi qanday? Eng kam xarajat. Endi kanal kovlayapmiz. Ketdik. Bu yog'i uzunligida, mana tomon uzunligi. Mana to'rtburchak yuzini topish uchun B ga mana shu L ni ko'paytiramiz-ku. Shu yuzalarga pullar sarflanadi. Demak, B ko'paygan 160 har 1 metrga-da. Shunda bo'yi B metr, bu yog'i L metr bo'yapti. L bilan hali shug'ullanganimiz yo'qda. Bu yog'i yana hisoblanib ketaveradi. Blar tomonda bo'lgani uchun mana 2B qilaman plus
pasi A va pasi uchun 100 ming so'mdan to'lanadi deb aytgan. Mana shu pul nimadir yetmayapti-da. Xo'sh, 1 kilometrimizdagi shunday kanal, Sizlar eng kam xarajat qilib kanal qazmoqchi. 160, 80, 100 hammasi bor. Mana shu istalgan hozir ko'paytirsam, shunga uzunlik ko'paytirsam, shu hech qancha uzunlik mana ixtiyoriy L ko'paytirsam, mana shu L uchun hisoblanadigan pul bo'ladi. Endi menda hozir masalani ishlashimda L shart emas. A bilan B'larni moslashtirib olsak bo'ldi. L qancha bo'lsa shuncha pul ketaveradi. Xo'sh. A ning o'rniga 5 taqsim B qo'yib yuborsam, 320 B qo'shilgan A ko'paygan, yo'q, A ning o'rniga 5 taqsim B qo'ysam 500 taqsim B bo'lar ekan. Mana shu pul bo'lar ekan, sarflanadigan pul. Buni eng kamini topish uchun hosil olamiz. 320 B dan hosili 320, 500 taqsim B ni hosilasi minus 500 taqsim B kvadrat teng 0 derdik. Va bundan 320 B kvadrat minus 500 teng 0 maxraj berganda B kvadrat teng 25 taqsim 16 va B teng 5 taqsim 4. Buni qiymati 5 taqsim 4 ekan. Ko'paytmasi 5 bo'lish kerak edi. Unda A teng 5 emas 4. 5 taqsim 4 ga 4 ni ko'paytirsak 5 chiqar ekan. A tomon 4 ekan, B tomon 5 taqsim 4 ekan. Bizda kanal balandligini B ni so'ragan edi. 5 taqsim 4 metr santimetrda so'rabdi. Demak, 1,25 metr degani 125 santimetr. Endi B degan javobini yozamiz. 1 kilometrda shunday kanal qazish uchun qancha xarajat ketadi? Mana boyagi pul degan mana ifodamga 1000 metrni ko'paytirib qo'yaman, bo'ldi endi. Demak, pul teng 1 kilometr degan shunda 2 ko'paygan B ning o'rniga 5 taqsim 4 ko'paygan 160 qo'shilgan A ning o'rniga 4 ko'paygan 100 ko'paygan 1 kilometr degancha mana 1000 metr ko'paytiryapman teng. 164 ga bo'lsam 40 dan 5 tasi 200, yana 2 ko'paytirsam 800 plus 400. Bir 800 ga 1200 mi? 1 kilometr uzunlikda ko'paygan 1000 metr. 1 milliard 200 million nima qildi? 1 million 200 ming bo'lib qoldi. Mastur qolib ketdi. Boshqa narsa hisoblab qo'ydim hozir. Boshqa narsa hisoblab qo'ydim. Yuzasi 5. Yuzasi 5. Yo'q, yuzi kerak emas-da bu yerda. B. Ben o'rniga to'g'ri hisobladim, boshqa son chiqib ketdi-ku. 320 B. B ning o'rniga 5 taqsim 4. A ning o'rniga 4. 400 teng 320 ni 4 ga bo'lsam
324 ga bo'lsam 80, 80 ko'paygan 5, 400. 400 qo'shilgan 400 teng 800. Bu 1 metr uchun. 1 kilometr uchun esa 800 ming bo'lib qolyapti. 1 kilometr uzunlikdagi shunday kanal qazish uchun qancha xarajat ketadi? 800 ming xarajat ketadi qo'yamiz. 100 ming. Mana 100 minglarni 100 deb yozgan ekanman, shuning uchun 800 ming emas, 800 million desak, menimcha to'g'ri javob ketar ekan. 45, demak 800 million. Yo charchab qoldim. Yo boshqa nimadir bo'ldi. Uzr. Rahmat. Chaqmoqchalar uchun rahmat.